Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Sizlar ko'rib turganlar bu gatoy dushlarimiz. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Mana shunday leykalari bor. O'zi suvni isigandan keyin bir knopka orqali chiqarib beradi. Buni eski hammomga yoki bo'lmasam uyning ichiga, ya'ni avraz qatori foydalansa bo'ladi yoki bo'lmasam tayyor bo'lmagan dushga foydalansa bo'ladi. Mana ko'rganlaridek mana shunday leykasining ichida filtrlari, suvni har xil nimadan maydalab turadigan narsalar bo'ladi. Endi bu narsamiz adresimiz O'sh Qorasuvda optim narxlarda qilib beramiz. Qirg'iziston ichi dostavka xizmatlari bor. O'zbekiston, yana shu chet mamlakatlarga dostavkalarimiz yo'q. To'g'ri tushunasizlar. Agarda qiziq bo'lsa, telefonlarimizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mana ko'rib turganlaridek, mana shunday udobniy holatda qatirib qo'ysanglar bo'ladi. Mana hozir bo'lsa qanday suv chiqarishligini sizlarga ko'rsatib beramiz. Mana bir knopkani bosishlik bilan suvni shunday chiroyli holda haydab beradi.